Mana mashina bilan nomer nima deyapti, jigarlar? Mashina xuddi bizdeki. Cristiano Ronaldoning qizi dunyoga kelganida u shunchalik baxtli bo'lganidan kasalxonada yurib uchragan har bir shifokorga minnatdorchilik bildirdi. Ammo shifoxona yo'lagida u jim yig'lab o'tirgan erkakni ko'rib qoldi. Undan nega yig'layotganligini so'radi va uning qizi og'ir kasal ekanligini bildi. Unga shoshilinch va qimmatbaho jarrohlik operatsiyasi kerakligini, u barcha narsasini sotib qarzga kirganligini, lekin yetarli mablag' to'plamaganligini aytdi. Buni eshitgan Ronaldo u erkakni quchoqlab, endi qizidan xavotirlanmasligini va unga yordam berishini aytdi. Shu kunning o'zida Cristiano eng yaxshi shifokorlar bilan maslahatlashuvni tashkil qildi va bolaning davolanish xarajatlarini to'liq qoplab berdi. Tez orada qizcha sog'ayishni boshladi va uning operatsiyasini dunyoning